sanatımız dargıları. Eshitirish taqdimoti bilan studiyada jurnalist Sayyora Husanova. Assalomu alaykum. San'at o'zida cheksizlik, behad go'zallik, hayrat, maftunlikni namoyon etgan olamdir. Uning borligi ixlosmand ko'ngillarga zavq qo'shavq, yupanch berguvchidir. Zero san'at millionlarni muxlislik mehri bilan siylasa, sanoqlilarni o'z dunyosida sayr etib, uning sir asrorlaridan bahra olishga Yaratgan in'om etgan iste'dod ila asl san'atkor degan nomga sazovor bo'lishdek baxtga oshno qiladi. Bugungi qahramonimiz milliy mumtoz qo'shiqlarning mohir ijrochisi Nafisa To'xtayeva ana shunday oliy baxtga sazovor darg'a san'atkorlarimizdan biridir. Betakror ijro. Ohangiyu so'z uyg'unligi namoyon san'at namunasi. Bu qo'shiq ko'p yillardan buyon shinavanda xalqimizning dilidan joy olib, har yangraganda go'zallik, mehr-muhabbat, odamiylik hislaridan so'zlab keladi. Uning ijrochisi ustoz san'atkor Nafisa To'xtayevaning ovozi esa o'ziga xosligi Shiradorligi bilan ixlosmand ko'ngillarga yorug'lik baxsh etishi rost. San'atkorlar oilasida tug'ilib o'sgan Nafisa To'xtayeva 1942-yilning ayni bahor boshi 9-mart kuni Toshkent shahrida naychi sozanda Qudratilla Toshxo'jayev hamda o'z davrining mahoratli aktrisalaridan bo'lgan Halima Ismatova xonadonida tavallud topgan. Dunyoni aqlini san'at muhitida tanigan qizaloq poytaxtdagi 54-maktabda o'qib yurgan damlaridanoq musiqaga, qo'shiq kuylashga bo'lgan ishtiyoqi baland edi. Maktabdan bo'sh vaqtlarida madaniyat uyida tashkil etilgan to'garakka faol ishtirok etgan Nafisaning baxti, san'atkor ota-onasi uning bu mehri, intilishini qo'llab Qizining san'at yo'lidan borishiga xayrixoh bo'lishganida edi. Bugun farzandlar, nabiralar ardog'ida keksalik yashtini surayotgan Nafisa To'xtayeva bilan suhbatlashib, duolarini olish uchun fayzli xonadonlarida bo'lib,
xotiralarini yozib oldik. Otam naychi bo'lganlar, onam ashulachi bo'lganlar, otam Qudratga Toshxo'jayev, buvam san'atkor bo'lganlar, changchi bo'lganlar, onam shu birga ishlashgan shu filarmoniya maqomasida unda ansambrida. Shu ansambrda ishlashgan birga hammalar. Halima Ismatova. Shu oldingi qari nimalarimizni hammasi tanirdi. Borganimda voy sen Halimani qizimisan deb xursand bo'lib bolalikdan maktabdan to'garaylarga qatnashib, o'sha yerdan konsertlarga nima qilib o'qib yurgan paytimizdan konsertlarga olib ketardi. Sahnaga chiqqanmiz. Temur Mahmudov, Sinasi bor edi, San'at Mahmudova. Hammamiz birga o'qiganmiz. Bu ammo uyiga ko'p borardik. Bu ammo changchi bo'lganlar. Onam ashulachi bo'lganlar, otam naychi bo'lganlar. Ular hammasi bitta birga ishlashardi. Obrislardan odamlar kelishardi, bitta san'atkorlar. Bu ham uyda ko'p yig'ilishardi. Mana Navoiy ko'chasida hozirgi Hamza teatri orqasida ular turishardi, uylari o'sha yerda edi. O'sha yerda ko'p yig'ilishib o'tirishardi. Shulardan o'sha aytgan ashulalari, bog'ma chalgan musiqalari hammasiga juda ham qiziqardim. Endi yoshlik davr o'tdi, keyin maktabni bitirgandan keyin to'g'ri muzika bo'lim yurtiga kelib o'qishga kirganmiz. Etti dutar bo'yicha o'qiganman, san'atpa degan ayol ustozim bo'lganlar. Etti bitirgandan keyin maqom kursi ochilgan. Shu maqomda qatnashib yurdim. Keyin 3 yil o'qib, oxiri farzandli bo'lganimda farzandim o'tgandan keyin shu bilan qop ketdi. O'qiyotganim ham shu qolgancha etti ustozim Faxriddin Sodiqov bo'lganlar. Juda bir ajoyib vokaldan Siroj Aminov dars berganlar maqom fakultetida. Yangi ochilgan payt edi-da. Shu bilan filarmoniyada ishladim. Filarmoniyada ishlaganimdan keyin orpakam kelib, hali simpozium bo'lish kerak edi Samarqandda 78-yillarda bo'lish kerak edi. Shu yerga meni qizim san bizga bilan ketishing kerak. Dovushing tushadi, juda ham ovozing yaxshi. Shu yuqori pardalarni oladiganlar kerak bizaga deb dirijorimizdan so'rab olib olib ketganlar. Shu olib ketganlarchi 78-yilda o'sha simpoziumlarga borib kelganmiz Samarqandda. Kelgandan keyin yuborishmadi, maqom ansambrida. Shu qolgancha qolib ketdim. Ruxsat berishmadi. Pensiyaga ham shu yerda o'zidan chiqdi. Ha, asl iste'dod, yaxshi ovoz e'tibordan chetda qolmaydi. Nafisa To'xtayevaning ayni shu go'zal qirralarini ko'ra bilgan yetuk ustozlar uning kelajakda milliy mumtoz maqom durdonalarining mohir ijrochisi bo'lib shakllanishi yo'lida astoydil g'amxo'rlik qilishdi. 20 yil muddat bir jamoada ishlab, ijod qilib o'rgangan qahramonimiz ham ustozlariga ishondi va hech ikkilanmay maqom ansambliga keldi. Va o'z-o'zidan bu ulkan san'at dargohida bir-biridan yetuk ustozlarga ergashib, ulardan olgan sabog'iga mas'uliyat bilan qarab, o'zi ham asl maqom ijrochisi. Milliy ashulalarni maromiga yetkazib, yuksak darajada kuylaydigan hofizaga aylandi. Faxriddin aka Sodiqov menga juda ko'p yangi narsalarni yozganlar. Shularni aytganman, hammasini radioda yozganmiz. Televizorda bir pam turadi, radiolarda. Keyin maqom ansambrida o'sha maqom nimalarini aytganmiz. Shu shunaqa qilib ishlab, Bertepam bilan, Kominapam bilan rosa bir ajoyib inson edi bular. Orif aka, yana bitta Orif xonaka bor edilar. Orif xotami pashuli o'rgatganlar, ularni aytganman. Yana bitta dutarchi Orif aka bor edilar. Rahmatli, ular ham o'chib ketdilar. Ulardan dutarda bitirganim uchun dutarni ham naqib turardim-da, qolib ketmasin deb. Chalib, Ochilxon Otaxonov qo'shiq o'rgatganlar, ularni aytganman. Orif xonaka o'rgatganlar, uni aytganman. Ustozlar hammasi juda ko'ngli ochiq bo'lgan, haqiqiy ustoz bo'lgan. Astoydil o'rgatgan, hammasini bitta o'rgatganning o'zi ikkinchi marta sarpis qilardik. Ashulalarni ham xuddi shunaqa Orif xonakani, domlanma, Faxriddin Sodiqov narsalarini. Xuddi sovetga shunday eshitsa, qani yozishga qadrli Mag'anjon Toshmatov xuddi sovetda o'tirishardi, hammasi tekshirishib. Bitta Baxt Xushmadin bor, u ham birinchi o'rgatgan qo'shiqlari ustozimma, Faxriddin akani. Shunaqa zo'r ashula. Shu eslab yuradi deb ham shu qo'shiqni o'rgatgan ekanlarda. Qo'ngan baxt qushmadi, qo'ngan baxt qushmadi, qo'ngan
Yaşamadı yor güley, umarım yoldaşmadı. Umarım yoldaşmadı. Tellem Bakırdın ki karaya uçma etme. Var bu isra bir yürsün dipem şu aşuranı ur git gereken de dimendi. Mehdo rahmat kısın. Acayip ustaz. Cüddeyem buna kası bu megen bu meseyim kere. Buna kası ustazla. Da rahmat kısın. Ceyleri cennetten basın. Şuna kı köyünü açı. Sadı. Şuna kı mihruman. Otedik. Nafisa Tuxtayeva kuylagan bayat ikki. Soqnoma-i safti uşşoq. Mubtalo bo'ldim. Hajr o'tida, baxt qushimading, visol, jon fidolik, go'zal kabi o'nlab ijrolari bugun radio fondimizda asrab avaylab saqlanadi va ular har yangraganda muxlis ko'ngillarga o'zgacha huzur bag'ishlash bilan birga shogirdlarga behad havas hissini ulashadi. Shu o'rinda biz Nafisa opa haqida samimiy dil so'zlarini yozib olish uchun ularni ustoz deya hurmatlagan san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Komila Aminovaga murojaat qildik. Nafisa opani fidoi o'zbek ayoli deb bilamanda. Nafisa opa shu bolalar tarbiyasi bilan, uy ishlari bilan maqomni yangi tarkib qilganida, yangi yoshartiramiz deyishganda, shunda Nafisa opa o'sha filarmoniyada ishlab yurgan paytlari bo'lgan. Keyin bizni 4-chi kursligimizdan o'sha yerga olishgan. O'sha men, Munojat, Zaynab degan qizimiz, Abdu Said degan, Matluba opa, Nadaboyeva, Mahbuba opa, Guljahon degan qizlarimiz bo'lardi. O'shlar qatorida Nafisa opani biz ham olib kelishgan. Bizdan endi Nafisa opam bilan birga yoshi kattaroq Hadiya Yusupova edilar. Nafisa opa judayam fidoi insonda. Bilasizmi, bizi o'zi aslida ustozimiz bir Nafisa opa bilan marhum takrorlanmas betakror deymiz Changchi Faxriddin Sodiqov bizga ustozlik qilgan. Birinchi Komuna opa bo'lsa, undan keyin Nafisa opa, undan keyin men Hadiya opa, biz hammamiz bitta ustozda tarbiya topganmiz. Men ustozni birinchi talabasiman. Nafisa opa oxirgi shogirdi bo'lsa, men ustozni birinchi talabasiman. Men bu yerga kirganimda o'sha ustoz menga dars berganlar. Bizi ansamblimizda har bitta odamda o'rni bor edi. Nafisa opa o'sha ularda ichida ajralib turar. Shunaqangi Nafisa opani men tinib tinchimas ayol deb bilamanda.
o'sha oilasiga ham, ishga ham sadoqatini, fidoiligini haligacha eslamaydimanki, qanaqa qilib ulgurish mumkin? Biz endi u paytda qiz bola edik. Lekin Nafisa opa o'tirishi, turishi, yurishi oilasiga bizni juda ko'p oborardi. Ana o'shalardan bizga tarbiya bergan. Mana biz u paytda bilmaganmiz, lekin har bitta yurish turishi, gapirishi, mana men masalan yana bitta kamtarligini aytmoqchiman. Xo'jayinlar juda katta ishda ishlagan o'sha paytda. Lekin shunaqangi kamtar ayol edi. Men bilmayman, bunaqa ayolni men ko'rmaganman. Bizning maqomimiz balkim deyman, o'sha yerdagi sharoit insonni shunaqa daraja qilib qo'ysa kerak. Balkim muhit, balkim maqom shunaqa qilib qo'ysa kerak. Shunaqangi bir sodda, samimiy, mehribon qilib qo'ysa kerak. Chunki o'sha biz aytayotgan g'azallar, o'sha ashulalar hammasi tarbiyaviydi. Shuning uchun Hadiya padan, undan keyin biz birgalashdik, Berta Davidova, Komuna Ismoilova, katta-katta ustozlar hammasi bilan yana qaytadan ansambl bo'lib ishlay boshlaganmizda. Ular etnografiyadan qaytgandan keyin. Berta pa, Komuna pa, Hadiya pa, Nafisa pa, bular bizga juda ham katta o'rnak bo'lgan. Ishlashimizda, mana shu hayot yo'limizda juda katta o'rnak bo'lgan. Nafisa To'xtayeva ham san'atda, ham hayotda chin ma'noda o'z o'rnini topgan baxtli ayol ijodkordir. U aynan shu jihati bilan ham ko'plarga o'rnak va havas bo'la oldi. Bu yo'lda opaga umr yo'ldoshi, o'z umrini yurt posbonligiga bag'ishlagan Tuyg'un To'xtayev har tomonlama tirgak va yelkadosh bo'ldi. Ular baham jihatlikda 3 farzandni tarbiyalab, elga qo'shib, endilikda Nafisa opa farzandlari va nabiralari quchog'ida keksalik yashtini surmoqdalar. Ustoz san'atkor nafaqat oilasiga, balki hamkasblari, shogirdlariga ham mehrli, bag'ri kengligi bilan ularning samimiy muhabbatiga sazovor bo'lgani esa u kishining nechog'li odamiyligi yuksak oqibatli inson ekanidan dalolatdir. Nafisa opa juda ham ovozi avjli, ovozlari juda ham baland edi. Saroxborlarni birga aytganmiz, nima ashula aytgan bo'lsak, o'sha yerda maqom aytgan bo'lsak, avj pardalarini o'sha Matlub opa, men, Nafisa opa olardik. Keyinchalik Nasiba Sattarova kelgan, juda ham ovozi baland, keyin takrorlanmas ovoz edi Nafisa opa ovozi. Yagona ovoz deb bilaman. Kamtarligini qarangki, mana hozir bunday o'ylasangiz, kichkinagina bitta ashula bilan butun O'zbekistonga tanilib ketyapti. YouTube'da chiqdi, tanilib ketyapti. U ayol ana o'sha birinchi aytganda o'sha to'ylar muborakni aytgan Ergash Yo'ldoshev bilan da katta san'atkor bilan yoshgina qiz to'ylar muborakni birinchi ijrochisi bo'lgan. Juda go'zal ijro bo'lgan o'sha. Mana u shunchalik kamtarki o'sha aytgan narsasini hatto reklama ham qilmagan. Birov bilmaydi shu narsani. Biz o'zimiz ham hatto Nafisa opani ijodini qiladigan paytda uyiga borib shunaqa qilmoqchimiz, Matlub opa, men Sohibjon Begmatov baraka topsin, mana shu odam orqali bo'ldi. Borib gaplashganimizda shu ijrosini qo'yib bergandan keyin shuncha birga ishlab men yaqinda bildim shu to'ylar muborakda birinchi ijrochisi Nafisa opaligini. Shunchalik kamtarda, shunchalik kamsuqum, shunchalik samimiy inson bo'lganda, shuning uchun men aytamanki, bu insonlar mana shu pul uchun emas, yo boshqa narsa uchun emas, mana shu san'atni maqomi sevgani uchun fidoilarcha ishlashgan. Mana shu xo'jayinlari Samarqandga ko'tarilib ketib, o'shaqlardan ham haftada bo'lsa bir marta bo'lsa ham kelib ishlaganlar. Juda ham mehribon ona bo'lgan. Hozir ham tinib-tinchimas ayol. Nafisa opani shunaqangi qo'li ochiq ediki, biz o'sha paytlarda paxtalarga chiqardik-da, ishxonadan olib borishardi. Biz unda yosh qizdek, qo'limizda mablag'imiz bo'lmasdi. Biz uchun ham yeguliklar olib borardi-da. Keyin mana masalan qo'limiz kalta bo'lardi. Biz yosh turmushga chiqqan paytimizda ham son yeyishim kerak deb uyidan narsalar toshib olib kelardi. Shunchalik mehribon ayol edi. Men Nafisa opani haqiqatda o'zbek onasida bizi o'zi o'sha ansamblimizdagi ishlagan ayollarimiz haqiqiy o'zbek ayol deb bilaman. O'shalarda bittasi shu Nafisa opa deb. Shuning uchun Nafisa opa hozir mana 80'dan o'tdilar. Shu bolalarini, nevaralarini baxtiga sog' bo'lsinlar. Bunaqangi ayollarni ko'proq
olib chiqish kerak. Ko'proq mana shu yoshlarga ibrat qilish kerak deb o'ylayman. Hammasi bizga ustoz. Mana Nafisa opani umrlari uzoq bo'lsin, sog' bo'lsin. Bolalarini, nevaralarini bizi baxtimizga, mana shu maqomimiz baxtiga sog' bo'lsin. Juda ko'p, juda chiroyli yozuvlar qilgan, o'sha oltin fondlarga muhrlagan juda ko'p ashulalarini. Men xohlardim, mana shunday Nafisa opaday, Bertapalarday, Komunapalarday, Hadiyapalarday insonlarni ko'payishini istardim. Mana shularda o'rnak bo'ladigan darajada ommaga ko'rsatishlarini istardim. Hikoyamiz avvalida aytganimizday, Nafisa opa san'atkorlar oilasida tug'ilib o'sgan. U kishi ulug' yoshida ham hamon teatr sahnasida ijod qilib kelayotgan ustoz san'atkor. O'zbekiston xalq artisti Naima Po'latovaning singlisi ekanligini ko'pchilik muxlislar bilmasa kerak. Chunki men ham bu haqiqatni Naima opa bilan suhbatlardan birida yaqin 3-4 yil orasida bilganman. Ikki yetuk san'atkor opa singillar doimo bir-birlaridan boxabar, qalban yaqin, kerak bo'lganda maslakdosh, yelkadosh, ham hayotda, ham ijodda bir-birlariga suyanch bo'lib kelishmoqda. Suhbat davomida opangiz bilan uchrashganda nimalar haqida so'zlashasiz degan savolimizga Nafisa opa shunday javob berdilar. San'at haqida ham gaplashamiz, o'zimiz haqimizda ham, nevaralarni, chevaralarni hammasini tutamiz, onamizni eslaymiz, bolalarni eslaymiz. Men unda ashulalarni ko'p etardim. Malohatda deb ayvana, Hadiya Yusupovani, ikkita qo'shiqlarini. Keyin onam aytgan qo'shiqlari bor edi, ularni. Orkestrda ishlagandan keyin, endi butun orkestrda nima aranjirovka qilingan bo'lsa, shu ashulalar bilan gastrol yurib borib kelganmiz. Qo'shiq san'atni eslasam, ota-onamni eslayman. Ota-onam, buvam, hammalari san'atkor bo'lishgan. Hayotim butun mana san'atda o'tgan ekan, shu san'at. Hayotning turfa sinovlaridan munosib o'tgan onaxon san'atkorimizga kuylashga bo'lgan mehr kuchi hamisha madad bo'lgani rost. Hatto betoblikda ham opa qo'shiq aytib, musiqa sehridan shifo topib, shunday ulug' yoshda hamon chin yurakda kuylashda davom etmoqdalar. Zero san'at, milliy ohanglar ustozlar merosi Nafisa To'xtayeva kabi darg'a ijodkorlar uchun hayot mazmunidir. Ovozlari esa hamon shirali, qalbga allanechuk mayin hislar bag'ishlaydi. Qaykin kib bo'ldi bu kangur husning olasi shulkin yozildi sevgining lavhi risolasi rahmetki bu aziz kangur g'ar kecha qiynalur tortanarga aslo qolmadi ohila nolasi. Nafisa To'xtayeva kabi ustoz san'atkorlar ijrosini tinglar ekansiz, muxlis ko'nglingiz orom olganday bo'ladi. Ularda milliy san'atimizning bor ko'rki-yu sehri namoyon.
chin yurakdan kuylagan durdona asarlari bugun oltin xazinamizning eng qadrli boyliklaridan va eng muhimi yetishib kelayotgan yosh iste'dodlar uchun ulkan ijodiy maktab. Ustozlarni ko'p eshitib, o'sha o'rgatganini yetuvrganmiz. Unaqa tashab qo'yish yo'q. Ustozlar ham talabchan bo'lgan, hammasini talab qilgan, etishga majbur ham bo'lardik. Hammasi shuning uchun yotda turadi-da. Qunt bilan o'rganishsin, mehr berib o'rganishsin, yuragidan chiqazib aytishsa, hamma narsa bo'laveradi. Hammasi o'rniga tushadi. Shunda xopizmasan, xopiz bo'ladi. Ustoz san'atkor bilan dildan suhbatlashar ekanmiz, shuncha yillik namunali ijod, kuylangan qator yetuk asarlar, ustozlar e'tirofi-yu muxlislar mehri bo'lishi barobarida negadir rag'batdan biroz chetlanib qolganlarini his qildik. To'g'ri. San'atda bunday taqdirlar oz emas. Qanchasi biror unvon yoki mukofotsiz o'tgani ham rost. Va bu holat ko'pincha o'ylantirib qo'yadi. Ayni bugungi eshitirishimiz qahramoni Nafisa To'xtayevaga shu yil berilgan madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni ko'nglimizda umid uyg'otdi. Ha, balki endi milliy san'atimiz ravnaqiga behisob hissa qo'shgan Nafisa opaday fidoi, asl darg'a san'atkorlar munosib e'tiborga sazovor bo'lar. Zero ular har qancha yuksak e'tiroflarga loyiq. Shunday emasmi? Suhbat so'ngida onaxonimiz dil so'zlarini shunday izhor ettilar. Butun umrimni baxshida qilganmanmi? Oxirgacha shu baxshida bo'lib qolsam minnatdorman. Sog'lig'ing sog'li bo'lsin, martabalari oshsin, yaxshi-yaxshi unvonlarga ega bo'lasin. Sog'man bo'lsin, muxlislarimiz ko'payaversin, tanalari sog' bo'lsin, umrlari uzun, rizqlari mo'l bo'lsin. Biz ham sog'-salomat yuraylik baxtiga. Dar haqiqat, yaxshi qo'shiq, asl san'at hayotimizga o'zgacha mazmun va chiroy baxsh etguvchi go'zallikdir. Uni siz u biz kabi shinavanda muxlislarga hadya etib, betakror san'atini armug'on qilib kelayotgan Nafisa To'xtayeva kabi ustoz ijodkorlar mehnati alohida tahsinga loyiq. So'zimiz so'ngida biz Nafisa opaga sog'lik, uzoq umr tilab qolamiz. Siz san'atimiz darg'alari eshitirishini tingladingiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. San'atimiz darg'alari.